Xayrli kechlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Hozirgina Elis gruppasida har juma kuni bo'ladigan бесплатный onlayn video darsligimiz o'z yakuniga yetdi. Bir energiyaga to'lib chiqdim. Rosa динамичный, zo'r dars bo'ldi. Hamkasblarimga o'zimni bilimlarimni chiroyli qilib yetkazib turganimdan judayam xursandman va shu kunlarda menga yana judayam ko'p odamlar подписаться bo'lishdi. Xush kelibsizlar. Yanayam kengayganimizdan xursandman. 65 200 ta bo'libdi. Xush kelibsizlar. Xursandman menga подписаться bo'lganlaring uchun. Nima demoqchiman? Blogim orqali sochinglarni salomatligi bo'yicha va koloristika sohasi bo'yicha yaxshi yaxshi ma'lumotlar olib borasizlar. Pastdagi videolarga ham tushib chiqinglar. Men haqimdagi aktual deydi.